Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Biz siz bilan bugun matematika fanidan matematikaning asosi bo'lgan, ya'ni 7-sinfda o'tiladigan qisqa ko'paytirish formulalari haqida suhbatlashamiz. Bizda qisqa ko'paytirish formulalarining asosiy 8 ta formulasi bor. Biz siz bilan bugun 8 ta formula emas, 10 ta formulani ko'ramiz. Bizda birinchi formula, ya'ni a plus b ning kvadrati. Biz bu a plus b ning kvadrati formulani yig'indining kvadrati formula deb ishlatamiz. Bizda bu formula nimaga teng? Birinchi sonning kvadrati plus birinchi son va ikkinchi sonning ikkilangani, ya'ni 2 ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b plus ikkinchi sonning kvadrati. Bu bizda birinchi formulamiz yig'indining kvadrati ekan. Bizda ikkinchi formula. Bizda ikkinchi formulamiz a minus b ning kvadrati, ya'ni ayirmaning kvadrati. Bizda bu formula nimaga teng? Bizda bu birinchi va ikkinchi formulamiz bir xil, faqatgina ikkilanganining oldidagi ishora minus bo'ladi. Ya'ni birinchi sonning kvadrati minus birinchi va ikkinchi sonning ko'paytmasini ikkilangani, ya'ni 2 ga ko'paytirilgani va plus ikkinchi sonning kvadrati. Bizda uchinchi formula, ya'ni kvadratlar yig'indisi a plus b ning kvadrati. Biz bu formulani misolning shartiga ko'ra ikki xil usulda ishlatsak bo'ladi. Ya'ni bunda biz yig'indining kvadrati formuladan foydalanamiz. Bizda yig'indining kvadrati formulasi nimaga teng edi? Birinchi formulaga qaytamiz. Yig'indining kvadrati formulasi bizda birinchi sonning kvadrati plus 2ab plus ikkinchi sonning kvadrati. Bu formulada bizda faqatgina birinchi koeffitsiyentda ikkinchi koeffitsiyent kerak bo'lganligi uchun bundan biz o'rtadagi ikkilanganni olib tashlaymiz. Va bizda birinchi va ikkinchi xatlarning yig'indisi a kvadrat plus b kvadrat qoladi. Bu formulani misolni shartiga ko'ra ayirmaning kvadrati formulaga qo'yib ishlatsak ham bo'lar ekan. Ya'ni bizda ayirmaning kvadrati ikkinchi formulamiz. Bunda o'rtadagi ko'paytmasi ikkilangani bor edi va u oldi ishorasi minus. Biz uni yo'qotish uchun plus 2ab ni qo'shishimiz kerak. Va bunda ham birinchi xadning kvadrati va oxirgi xadning kvadrati bizdagi uchinchi formulamiz kelib chiqadi. Bizda navbatdagi to'rtinchi formula kvadratlarning ayirmasi. Kvadratlar ayirmasi ikkita qavsga ajraladi, ya'ni a minus b hamda a plus b. Bizda beshinchi formula, ya'ni beshinchi formulamiz a plus b ning kubi, ya'ni kublarning yig'indisi. Bu formula bizda nimaga teng bo'ladi? Birinchi sonning kubi qo'shilgan 3 ko'paytirilgan a ning kvadrati ko'paygan b. Ya'ni birinchi sonning kvadrati ko'paygan ikkinchi sonning o'zi va bularni uchlangani, ya'ni 3 ga ko'paytirilgani. Va bizda keyingi xadimiz 3 a ko'paygan b ning kvadrati, ya'ni birinchi sonning o'zi ko'paygan ikkinchi sonning kvadratining uchlangani va bizda keyingi xadimiz ikkinchi sonning kubi. Bu kubning formulasi ekan. Ya'ni birinchi sonning kubi plus birinchi sonning kvadrati ko'paytirilgan ikkinchi sonning o'zining uchlangani va qo'shilgan yana birinchi sonning o'zi ikkinchi sonning kvadratini uchlangani va qo'shilgan ikkinchi sonning kubi. Bizda navbatdagi 6-chi formulamiz a minus b ning kubi, ya'ni ayirmaning kubi. Bunda ham bizda formulalarning koeffitsiyentlari bir xil bo'ladi, xatlari, faqatgina ishoralari o'zgaradi. Bizda qaysi ishoralar o'zgaradi? Bizda birinchi sonning kubi minus 3 a ning kvadrati ko'paygan b, ya'ni birinchi sonning kvadrati ko'paygan ikkinchi sonning o'zini uchlangani va qo'shilgan 3 a ko'paygan b ning kvadrati, ya'ni birinchi sonning o'zi ikkinchi sonning kvadratini uchlangani va ayrilgan ikkinchi sonning kubi. Bu ayirmaning kubi formulasi ekan. Bizda navbatdagi 7-chi formulamiz. Bu kublarning yig'indisi. Kublarning yig'indisi formulasi nimaga teng? Birinchi qavsimizda bu ikkita qavsdan iborat bo'ladi bu formulamiz. Birinchi qavsimizda mana bu ifodani darajasiz shaklini yozamiz, ya'ni a plus b ko'rinishini. Va ikkinchi qavsimizda birinchi sonning
kvadrati va birinchi qavsimizda koeffitsiyentlar orasidagi ifodani ishorasi plus bo'lganligi uchun ikkinchi qavsimizda minus bo'ladi va birinchi son va ikkinchi sonning ko'paytmasi minus va plus b ning kvadrati. Bu kublarning yig'indisi formula ekan. Bizda 8-chi formula. Bu kublarning ayirmasi, ya'ni a ning kubi minus b ning kubi formulasi. Bu formula nimaga teng? Bu 7-chi va 8-chi formulalarimiz bir-biriga o'xshash, faqatgina ishorasi bilan farq qiladi. Bunda birinchi qavsdagi ishora minus bo'ladi, ya'ni mana buning darajasi shakl a minus b va bu ikkinchi qavsimda birinchi sonning kvadrati qo'shilgan birinchi son va ikkinchi sonning ko'paytmasi qo'shilgan ikkinchi sonning kvadrati. Bu a kub minus b kub, ya'ni kublarning ayirmasi formulasi edi. Sizlar maktabda ham yoki matematikadan tayyorlanganda ham mana shu 8 ta formulani o'tgan bo'lishingiz mumkin. Biz bunga 9-chi va 10-chi formulalarni qo'shmoqchimiz. Sababi bu formulalar mana shu formulalar bilan birga qo'llaniladigan formula. Bizda 9-chi formula a minus b. Bu formulani 8-chi sinfda ildiz mavzusini o'tganimizda makhraj irratsionallikdan qutqarish degan narsada juda ham asqotadi. Bizda bu formula qayerdan kelib chiqqan? Bu formula bizda mana bu 4-chi formulamizdan kelib chiqadi. Bizda 4-chi formulamiz kvadratlar ayirmasi, to'g'rimi? Bu formulamiz a minus b va a plus b ga ajralgandi. Bizda xuddi shu narsaning darajasi shakli. Demak, bizda bu narsa nimaga teng bo'ladi? Ildiz osti a minus ildiz osti b ko'paytirilgan ildiz osti a plus ildiz osti b. Biz bu formulani qisqa ko'paytirish formulasi deya 9-chi formula qilib yozib ketdik. Bizda 10-chi formula 3-ta ifodaning, ya'ni 3-ta ifodaning kublarining yig'indisi bo'lsa, ya'ni a minus b ning kubi qo'shilgan b minus c ning kubi qo'shilgan c minus a ning kubi. Bu misol bilan bilaman ko'p joyda duch kelgansiz. Sababi biz ham bu misolga juda ko'p duch keldik va bu misolning yechimini sizlar uchun topdik. Bu 3 ko'paytirilgan birinchi qavsimni darajasi shakli ko'paytirilgan ikkinchi qavsimni darajasi shakli va ko'paytirilgan uchinchi qavsning darajasi shakliga teng ekan. Azizlar, bugun siz uchun ozgina bo'lsa ham 7-chi sinfning qisqa ko'paytirish formulalar mavzusi haqida tushuncha bera oldik deb o'ylaymiz. Bu formulalar, bilasiz, juda ham kerakli formulalar. Siz bilan 8 ta asosiy qisqa ko'paytirish formulalari va unga qo'shimcha ravishda yana 2 ta formulani o'rgandik. E'tiboringiz uchun rahmat.